ijodimga bar hayot xalqim huzuriga kelaman. Bu daryodan biron tog'dan narsa bo'lib ketishi mumkin emas. Demak, qadimay bo'lish kerak. Dunyoni o'z ko'zi bilan ko'rdim va unga ajoyib g'azallar qoldirdim. Assalomu alaykum. Kino 20-asr madaniyati rivojlanishi tarixida muhim ahamiyat kasb etdi. O'zbek kinosining bir asrdan ko'proq tarixi, uning tamal toshini qo'ygan qator kino asarlar yaratildi. Ayniqsa 1950-chi va 1960-chi yillarda milliy kino san'atimizga yangi nafas olib kirgan bir qator yirik kino darg'alari qatorida Latif Fayziyev ham o'zining noodatiy ijodi bilan tarixda qoldi. Ushbu rejissyor tomonidan suratga olingan badiiy filmlarning asosiy qismi o'zbek kinosining yetuk asarlari qatoridan o'rin olgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayniqsa u yaratgan Qutluqqon, Sinchalak, Ulug'bek yulduzi, Vatan o'g'lonlari, Ali bobo va 40 qaroqchi, Sevgi afsonasi kabi qator kino asarlar allaqachon o'zbek kinosining durdonasi deya e'tirof etiladi. 1965 yili uning keng ekranli birinchi o'zbek rangli filmi Natasha xonim esa ijodiga xos ko'p qirralilik, betakror o'ziga xoslikni yana bir bor isbotladi. Demak, bugun kino tarixidanning mushohada markazida aynan ushbu filmning mushohadasi. 1950-60 yillarda mahalliy kinematograflarning paydo bo'lishi va kuchayib borishi o'z vaqtida yuz bergan yorqin voqealiklardan biri edi. Kino olamiga o'zining dastxati bilan kirib kelgan Latif Fayziyevning ijod yo'li, uning otasi Obid Fayziyevning faoliyatidagi bevosita ijodiy izlanish bilan bog'liq bo'lgan. U juda ko'p vaqtini otasining ishxonasida teatr aktyorlari ishini qiziqish bilan kuzatib o'tkazar edi. 1951 yilda Butun Ittifoq Davlat Kinematografiya Institutini tamomlab, mustaqil ijod yo'lini dastlabki yillarda Latif Fayziyev turli janrlarga murojaat etdi. Boshqa postanovkachilar bilan hamkorlikda kinolar yaratdi. U o'zini hujjatli kinoda qisqa metrajli filmlar olish va spektakllarni ekranlashtirishda sinab ko'rdi. 50-chi yillarda san'atda tarixiy inqilobiy mavzudagi asarlarga talab ortib boradi va rejissyor bu talabga o'z asarlari orqali hozir javoblik qilardi. Aynan mana shu davrda o'zbek kinematografiya san'ati kuchli aktyorlar va iqtidorli rejissyorlar bilan to'ldi. Mavzu va janr jihatdan ham rang-baranglik yaqqol namoyon bo'ldi. Bu jihatlar kuchli ssenarist, aktyor va rejissyor Latif Fayziyevning yaratgan kinofilmlarda ham o'rin oldi. Ta'kidlash joizki, Latif Fayziyev eng kutilmagan ijodiy g'oyalarni ekranga olib chiqa olgan ijodkor edi. U o'zbek kinematografiyasiga buyuk xalqchil kino asarlarini yaratib, kino san'atiga bo'lgan fidokorlik rejissyorga beqiyos g'ayrat, shijoat baxsh etdi va tomoshabinning cheksiz mehri bilan mukofotlandi. U taqdim etgan qator durdona asarlari orasida birinchi keng ekranli Natasha xonim badiiy filmi ham bor. Latif Fayziyev o'zbek kino san'atiga kirib kelgan paytda o'zbek kino san'ati nihoyatda og'ir davrlarni boshdan kechirayotgan edi. Bu paytda yaxshi dramaturgiya yo'q edi. Yaxshi kino ssenariylar studiyani portfelda bo'lmagan edi. Shu tufayli o'zbek kinosini rejissyorlari ham parokanda bir holda edilar. Ularning endi dramaturgiklik materialini topishlari uchun nihoyatda katta zahmat chekishlari kerak edi. Ana shunday bir paytda Latif Fayziyev o'zining ijodining, o'zining bisemosining ajoyib bir nuqtasini namoyish etdi. Bu shundan iboratki, Latif Fayziyev o'zbek kino arboblarining ichida o'zbek adabiyotiga nihoyatda katta mehr qo'ygan, o'zbek adabiyotini nihoyatda yaxshi bilgan kino rejissyorlardan, kino ijodkorlardan biridir. Shuning uchun ham u o'zining kinodagi dastlabki faoliyati mobaynida o'zbek yozuvchilarining asarlariga, o'sha paytda mashhur bo'lgan asarlariga o'z e'tiborini qaratdi. Shu asarlarni kino lentalariga ko'chirishga va ularni kino tili bilan hikoya qilishga harakat qildi.
Latif akam to'g'risida gapirganda doim birinchi, birinchi, birinchi deb gapiraman. Birinchi Moskvada GIKni bitirgan Latif akam. Birinchi o'sha Sovet davrida Rossiyada Savchenko domlasini qo'lida Taras Shevchenko degan kinoda rol o'ynagan aktyor. Birinchi o'zbek aktyori. Birinchi o'zimizni Mumtoz spektakllarimiz Qutluqxon deymiz, Mirzo Ulug'bek deymiz. Shularga qo'l urgan Latif akam. Birinchi Moskvadagi Basov degan rejissyorni hamkorlikda kino olgan. Birinchi kino arboblar uyushmasi deymiz hozir. Shuni tuzgan va rahbarlik qilgan Latif akam. Birinchi rangli ekranni olgan Latif akam. Birinchi keng ekranli kinoni olgan Latif akam. Birinchi shiraka formatli kinoni olgan Latif akam. Birinchi Hindiston bilan hamkorlikda boshlagan rejissyorim Latif akam. Shuning uchun Latif akam to'g'risida men gapirib xursand bo'laman, chunki u kishi meni ustozim. O'xshaydi-ku, o'xshaydi. Samat Ergashev obrazida biz ba'zan shu Hamzaning yonida turgan safdoshlarni ko'ramiz. Balki u G'ozi Yunusovni timsolini yaratgandir, balki u Shokirjon Rahimining timsolini yaratgandir. Ammo qanday bo'lmasin, bizni o'sha yosh san'atkorlarimiz milliy san'at rivoji uchun o'zlarini, jonlarini bag'ishta qilishdi. Mana bu film shu haqida. 1921-yilning oxiriga kelib, Buxoroda teatr san'atini rivoji antirish maqsadida Hamza Hakimzoda Niyoziyni taklif ham etishadi. Va bular Mannon Uyg'ur bilan birgalikda Buxoro Respublikasida davlat teatr truppasini tashkil etishda jonbozlik ko'rsatgan. Buxoroga kirib kelayotganda Muzaffar aytadi: "Mana shu chiptani olganlar dedi, kechqurun shaharda yurish imkoniyatiga ega bo'ladilar" degan bir iborasi bor. Bu yerda ham aynan haqiqat bor, chunki aynan truppa targ'ibot, tashviqot maqsadlarida kelganligi uchun, shaharda esa harbiy holat e'lon qilinganligi uchun kechki payt mana shu teatrning bileti ba'zan shaharda yurish imkoniyatini ham bergan. Bu haqda filmda qisqa bir epizodni ham ko'rib o'tamiz. Aynan Hamza 1921-yilda Xorazm Respublikasiga ham borib, aynan teatr sohasining rivoji uchun sa'y harakatlar qilgan. Va biz bugungi kunda mana shu Hamza Hakimzoda Niyoziyning o'zbek sahna san'atini rivojiga o'zini juda ham yuksak hissasini qo'shgan shaxs sifatida qadrlashimiz kerak. Uning maqsadi milliy san'atni rivojlantirish edi. Biz mana shu millat uchun qayg'urgan insonlarni ko'ramiz. Chunki ular sovet hokimiyatini bergan va'dalariga to'liq ishonishgan, ya'ni erkinlik, milliy rivojlanish, milliy taraqqiyot degan fikrlarga ular to'liq ishonganlari uchun ham ular o'zlarini butun faoliyatlarini shu masalaga
بخشیده قلشگه. یگرمانچه اصرنین دستلب که یگرمان یلگی ده اوزبیک سخن سنتگه قدم کویگه دستلب که اکتریسه لر اینم باشقه ملت وکیلر بگلگی نکرامز. مثلا بز بولار آرسته این مشهور اکتریسه لنه ماریا کوزنیتسوو اگر روس ملتگه منصوب بگن بوسه مخصومه قاریوه تتر ملتگه منصوب بگن تمارا خانم ارمان ملتگه منصوب بگن. اولر کین چلیک مناشو سخنه دگی خوشق کوی اجرالر رولرن اجرالر عملگه آشرشکن و اولر کچوده هم کوب جایلرگه یعنی محلی احالان آرسته ده یورپ اولر بی واسطه اقتدارلی قزلرنه сахна санатига тортишга мажбур бўлган. У даврда бу жуда қийин кечган. Мана бугунги қизларимиз мен актриса бўлишни ислайман деса ҳамма имкониятлари бор, аммо у давр бундан 100 йил аввал бундай имконият бўлмаган қизларимизда ва улар жонларини хавф-хатарга қўйиб mana shu kasbni tanlaganlar va shu kasb orqasidan keyinchalik bizga juda ham mashhur bo'lgan Sora Eshonto'rayeva, Lutfxonim Sarimsoqova, Halima Nasirova, Zamira Hidoyatova degan bir qator o'zbek aktrisalarining avlodi yetishib chiqdi. Bir so'z bilan aytganda bu film haqida biz soatlab gapirishimiz mumkin. Chunki uning ichida har bir detal, har bir voqelik qanchadan qancha tarixiy fakt ekanligini isbotlab turibdi. Ha, har bir davr, har bir jarayonda kino san'ati ham turli ko'rinishlarda shakllanib bordi. Biroq u qaysi davr va ko'rinishda bo'lmasin, o'z oldiga qo'ygan maqsad va vazifalarni unutmasdan, ajdodlardan avlodlarga ma'naviy meros bo'lib kelmoqda. Ya'ni kino san'ati inson tafakkurini qisman bo'lsa ham o'zgartiruvchi, dunyo qarashini kengaytiruvchi, unga ma'naviy ozuqa, ruhiy madad berib, ezgulikka chorlab turuvchi san'at turidir. Unda tomoshabin o'z armoni va orzu umidlarini xayolan bo'lsa-da ro'yobga chiqara oladi. Film qahramonlari bilan birga voqealar jarayonida hamohang yashaydi. Quvonadi, yig'laydi, kuladi, kuyinadi, achinadi, havas qiladi va eng asosiysi yaxshilik hamisha g'olib bo'lishiga ishonib yashaydi. Yillar o'tsa-da bu jihatlar kinoning bosh maqsadi bo'lib qolaveradi. O'zbek milliy kino san'atining bosib o'tgan uzoq tarixiy yo'li davomida erishgan yutuq va kamchiliklari, turli rivojlanish bosqichlari bizga turfa badiiy filmlarni taqdim etdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Shuni unutmasligimiz kerakki, kino san'ati nafaqat shaxs ma'naviyatining shakllantirishda, balki mamlakat ijtimoiy taraqqiyotida va millatlar aro totuvlikda ham muhim ahamiyatga egadir. Kino asarini yaratilganligiga salkam 60 yilga yaqin bo'layotgan bo'lsa-da, bugun ham o'zining tarixiyligi bilan ahamiyatlidir. Hozir sizga taqdim etmoqchi bo'layotgan Natasha xonim badiiy filmi ham ana shu jihatlari bilan o'zbek kinematografiyasi tarixidan munosib o'rin olgan. Demak, e'tiboringizga Natasha xonim badiiy filmini taqdim etamiz. Biz esa sizlar bilan mana shu yerda xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Ijodimga bir hayot xalqim huzuriga kelaman. Bu daryodan birorta odam narsa bo'lib ketishi mumkin emas. Demak, hademay bo'lishi kerak. Dunyoni o'z ko'zi bilan ko'rdim va unga ajoyib g'azallar qoldirdim.